Assalomu alaykum hurmatli Kaliforniya yomg'ir chuvalchang muxlislari. Mana bugun begomslarni tayyor bo'lgan begomslarimizni ilab klientlarimizga qoplab beramiz inshaalloh. Mana bunday o'ta sifatli begomslarimizni klientlarimizga yetkazib beramiz. Mana bugun mana bu yerga ilangan, mana bu bioreaktorimiz tayyor bo'lgan, mana shu o'rnidagi olib chuvalchanglarni mana bu yonidagi bioreaktorlar ko'chirib, mana shu bioreaktorlar ko'chirib begomslarimizni ilab olyapmiz. Kimga qanday qiziqtirayotgan savollar bo'lsa, biogomiz Kaliforniya chuvalchanglar sifatli biogomslar kerak o'rtoqlar, ekran nomerlar qo'yib qo'yamiz, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Biogomız sifatli biogomslar va Kaliforniya chuvalchanglar o'zlari ko'rib, olib ketayotgan klientlarimiz olib ketishyapti. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Mana 100% biogomizimiz tayyor bo'lgan, mana o'ta sifatli 1,5 yil davomida chuvalchangdan o'tgan granula shaklida. Bir dona chalasi qolmagan. Mana tushunayotgan o'rtoqlar o'zlari biladi. Biogomizga qiziqayotgan o'rtoqlar, mana sifatli o'ta biogomz ham tayyor bo'lgan. Bir dona chalasi qolmagan biogomzlar. Chuvalchangdan 100% o'tgan. Tushunayotgan o'rtoqlar biladi o'zi buni. Чисто granul holatda. E'tiborlar uchun rahmat. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.